Qadli tomoshabinlar, salom. BBC'ning navbatdagi meros dasturiga xush kelibsiz. Bugun so'z yuritmoqchi bo'lgan mavzumiz bir qadar og'riqli. Ayollarga nisbatan jamiyatda va oiladagi zo'ravonlik. Afsus bilan aytish kerakki, ayollarning zo'ravonlikka uchrash holatlari ayniqsa ananaviy jamiyatlarda ko'proq kuzatiladi. Bu holatni qanday qilib tuzatish mumkin? Bu haqda suhbatlashish uchun biz BBC'ga o'zbekistonlik taniqli bloger va ayollar haqlari faoli ijtimoiy tarmoqlarda Aqida xonim nomi bilan mashhur xonimni taklif qildik. Men dastlab undan yaqinda O'zbekistonda oiladagi zo'ravonlik jinoiy amal ekanligi haqida qabul qilingan qonundan so'ng vaziyat neqadar o'zgargani haqida so'radim. Albatta, o'zgarishlar bor, xususan prezidentimiz shu qonun imzoladilar, ya'ni oilaviy maishiy zo'ravonlikni bu kriminalizatsiya, ya'ni jinoyat darajasiga chiqarish va qo'l qo'yildi. Albatta, bu juda ham katta bir to'sqinliklarga ham duch keldi. Jamoatchilik juda ko'p muhokama qildi bu narsani va albatta bu ko'pchilik bu narsani albatta bu narsa kerak deydi, lekin aksar bo'lib ham yana aksar erkaklar bu narsaga juda qattiq turishdi. Xususan bu erkaklar nafaqat oddiy fuqarolar, balki bular davlat xizmatchilarining orasida bor va xususan bu qonun loyihasini ko'rib chiqayotgan vaqtda o'zi juda ham ko'p qarshiliklarga duch kelgan, aynan shu erkak mulozimlar, deputatlar tarafidan. Yana shundan endi bilish mumkinki, bu oilaviy umuman ayollarga nisbatan bo'lgan zo'ravonlik qanaqadir bizda gapirilmaydigan, lekin bu normal holat sifatiga tushib qolgan narsa. Mana shu yeri e'tiborga loyiq deb o'ylaymanda, kimga nisbatan bo'lmasin, ayollargami, erkaklargami, zo'ravonlik bu jinoyat ekanligida shubha yoki savol tug'ilishi kerak emas, to'g'rimi? Bir tarafdan nima uchun mana shu qonun ko'rib chiqilayotgan vaqtda unga qarshilik shu qadar kuchli bo'ldi deb o'ylaysiz, hattoki rasmiylar orasida? Bilasizmi, bu qonun loyihasiga chiqarishni o'zi juda katta narsa, lekin undan oldin ham bu zo'ravonlik masalasi sud jarayonida ko'rib chiqilayotgan vaqtda u yerda huquqshunoslar, advokatlar bo'lgan va shunda sud raisini o'zi, sudya odamni o'zi nima qilibdi, mana xotinimni uraman degan gap qilgan shunaqa paytda, tushunasizmi? Mana shu yerdan demak odam xulosa qilsa bo'ladi, demak bular ham potensial bir zo'ravon uyda va ayolini, farzandlarini urish bu normal holat sifatiga, madaniyat sifatiga kelib qolgan. Qachon biz bunchalikka o'zgarib ketdik? Men shu narsani hech tushunmayman. Qachondan beri, misol uchun, tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, misol uchun Amir Timur yoki yana boshqa insonlar, har bittasini shu hukmronlik vaqtida ayollarga nisbatan qanaqa hurmat va ishonch bo'lganki, ya'ni ular davlatda emas, boshqa yoqqa, ya'ni misol uchun jihodga chiqib ketgan paytlari ayollari misol uchun boshqarib o'tirgan davlatda. Qachon biz bunaqa past narsaga kelib qolganmiz? Men hech tushunolmadim. Chunki har bitta narsani ildizi bo'ladi. U tomir bilan bir olib tashlanmaydigan bo'lsa, hech qanaqa bir nima ko'rsatib bera olmaymiz, effekt ko'rsatib bera olmaymiz. Va bu yerda menga ko'pni ko'rgan va jamoatchilik bilan ancha yil, 20-30 yillar bilan ishlab keladigan insonlarni, yosh katta insonlarni fikri meni qiziqtirdi. Ular bilan gaplashib shu narsani so'radim. Qachon o'zi bizda ayollarga nisbatan bunaqa qarash boshlandi? Va shunda ko'pchiligi mana shu fikr aytishdiki, ya'ni ikkinchi jahon urushida juda ham ko'pchilik erkaklarimiz ketgan urushga, front oldida xizmat qilishgan, u yerda ishlashgan, ko'pchiligi yarador bo'lib kelgan yoki o'sha yerda shahid bo'lib ketishgan, jonini fido qilib ketishganda mana kamchilik erkak qolgan, ham yarador bo'lib kelganlar. Shunda ayollarni o'zi otangga aytma, mana o'zimiz og'ir ish o'zi qilamiz, o'zimiz yer chopamiz boshqa. Mayli, qo'y ber. Mana shunaqa narsa, ya'ni avaylash boshlangan erkak kishini. Avaylab va biz hozir nechinchi misol uchun avlod biz urushga ketganlarni. Biz 4-chi avlod bo'lishimiz, yoki 5-chi avlodmiz. Ya'ni tasavvur qiling, 4-5 avlod ichida qancha o'zgarib ketgan bu narsa. Lekin undan oldin ayolga nisbatan bu qadar hurmatsizlik, bu qadar yerga urish degan narsa bo'lmagan ekan. Ya'ni bu tarixchi olimlar ham bu narsani aytib o'tishdi menga. Shu yerda bir fikr menda tug'ilyapti. Demak, ayollar tomonidan erkaklarga nisbatan ular boshdan kechirgan o'sha og'ir kunlarni qaysidir ma'noda xotiralardan chiqarish uchun hurmat ko'paygan, to'g'rimi? Avaylash ko'paygan, lekin buni evaziga ularga nisbatan zo'ravonlik kuchaygan. Qanday qilib buni izohlash mumkin? Men to'g'risini aytsam, hech qanaqa bir izoh topolmayman umuman zo'ravonlikka nisbatan, lekin bu narsa kecha va o'tgan kunda bo'lib qolgan narsa emas. Xususan men misol uchun ilk bor zo'ravonlik kesimni o'sha 3 yil bo'lib qoldi bu narsaga ham yoritganimda, menga juda ham yosh katta insonlar ham chiqishdi. Bizning paytda ham bo'lgan, ya'ni ularning paytida SSR paytida
Lekin ichki ishlarga murojaat qilingan emas. Karimov paytida ham misol uchun murojaat qilingan emas, hech qanaqa bir qonuniy chora bo'lmagan. Maksimum ushlab qo'ysin misol uchun militsiya xodimlari, ya'ni o'sha paytda militsiya deylardi, hozir ichki ishlar xodimlari deymiz. Suhbat o'tkazib yoki bir eng og'ir tan jarohatiga qarab 2-3 sutka o'tirish mumkin, lekin hozir umuman o'zgardi vaziyat. Ya'ni qonun imzolandi va bu jinoyat deb qaralmoqda. Va eng asosiysi aholini ongi o'sib, bu narsaga jinoyat, haqiqatda zo'ravonlik, bu insoniyatga bo'ladimi, ayollarga, bolalarga, umuman tabiatga bo'ladimi, hammasi bu jinoyat. Bu yomon narsa degan narsa quyilyapti. Bu narsaga olib kelishi o'zi bo'lmagan. Shu birinchi ilk kesimda menga 50% bo'lgan, ya'ni meni juda qat'iy bir nima qilishgan, ayblashgan, sen oilaviy ishga aralashyapsan, nima qildi shuncha ayollar keltirdi, hech biz ham yeganmiz. Ayollarning o'zidan chiqayotgan gap bu. Mizoginiya bu. Tushunasizmi? Lekin mana bir qancha vaqt o'tgandan keyin erkaklarni o'zi ham vaqtida bu narsaga qattiq qarshilik ko'rsatishgan obunachilarim orasida juda ko'p. Facebookda menda ijtimoiy tarmoqda 71 mingta obunachim bor. Erkaklarni o'zi juda ham qattiq qoralab yozgandi men, chunki zo'ravonlikdan ayollarni himoya qilayotganda nima qilasiz, birovni oilasiga aralashib nima o'z tilidan yegandirdi. Bizda eng katta narsa bu qurbonni o'zini ayblash, tilidan yegan. Agar o'lasi qilib urayotgan, do'pasayotgan video nimadir bo'lsa, agar men shu narsani chiqarsam yoki shu narsa haqida munosabatim bildirsam, qattan bilasiz, balki xiyonat qilgandir eriga. Eriga xiyonat qilgan bo'lgan taqdirda, agar biz unaqa logika bilan o'ylaydigan bo'lsak, bo'lmasa qancha erkaklar urilib boshqa bo'lib ketish kerak? Logika tushunyapsizmi? Men o'shuncha odamlarning nimasini tushunmayman, lekin mana bir voqea esimda qolganda, ashaddiy bir haqiqiy birini aytadi-yu, u erkakman, ayol kishi o'zi aybdor degan mana mana shunaqa xarakterli bir odam, men juda qattiq xeyt qilib shu keyslarni yoritayotganda shunaqa fikrlarni bildirib haqoratgacha o'tgan. 1.5 yil o'tdi. Shu odam o'zi chiqdi. Men o'zim chet davlat Rossiyada ishlayman va meni jo'ramga meni singlimni olib berishgan. Endi shunaqa urarkan singlimni tishlarini sindirib tashlabdi. Qidixon menga shuni hozir videosini jo'natishdi. Nima qilsam bo'ladi? Men bu yerda yordam bera olmayman. Albatta men olaman buni. Bosh prokuraturaga, ham ichki ishlar vazirligiga yubordim. Tushunyapsizmi? Men o'shanda quchoq odamga aytdim. Endi ko'ryapsizmi, bu qanaqa bir yomon narsaki, ya'ni bu misol uchun bugun siz bu narsani oqlab tursiz, ertaga garantiya yo'q, ya'ni sizni boshingizga, sizni oilangizga tushishi mumkin bu narsa. Hech qanaqasiga o'shancha zo'ravonlikni oqlab bo'lmaydi. Va zo'ravonlik normal holat degan fikr qizlarning, ayollarning o'zida bor. Bu juda eng katta falokat. Mayli, bo'lib turadi. Bir uradi, ota-onasiga aytsa aytdi, ota-ona ham mana shunaqa. Menga tegma, sharmanda qilma, qaytib kelma. Unaqa keyslarda nechtasi bo'ldi? Suitsid, bitta oiladan ikkita kelin o'z joniga qasd qilgan. 3 yil oralig'i. 23-24 yoshida. Biz 23-24 yoshimizda kitoblar o'qib, o'ynab, kulib yurardik. Bir erkakning ikkita ayoli. Birinchisi vafot etdi, ya'ni o'zini osib qo'ygan, o'z joniga qasd qilgan shunaqa, ikkinchisi o'qsiz tushgan. Mana siz hozir shu holatlar haqida gapiryapsiz, menga turli videolar kelib tushadi, turli holatlar haqida murojaat qiladi deyapsiz. Oxirgi yillarda mana shu sizni eng larzaga solgan va eng xotiringizda qolgan hodisalardan, O'zbekistonda guvoh bo'lgan hodisalaringizdan aytib berasizmi? Menda bilasizmi, eng birinchi larza solgan shu birinchi shu Samarqandlik kelin edi, turmush o'rtog'i urib-urib doimiy hamda taglikdagi shu axlatni, bolasini axlatni yedirgani, uni 4 oy bu keysi man ko'tarib olib chiqib nima qilganman, mani hayotimga tahdid bo'lgan shu kelinni qaynotasi tomonidan. U yerda g'om boshlig'i bo'lgan, mahalla raislari bo'lgan, viloyat hokim o'rinbosarlari bo'lgan 20 kishilik oldi. Men u blogerni chappaqdi, qilib tashlayman, yo'qotib yuboraman degan narsa. Va bu gaplar uchun unga hech narsa bo'lmagan. Balki ba'zi tomoshabinlarimiz uchun mana shu siz so'z yuritayotgan hodisa tafsilotlari ma'lum emasdir. Ba'zi bir tafsilotlarni berib o'tasizmi? Qanday hodisa edi u? Bu hodisa shunaqaki, kuzatuv kamerasiga turmush o'rtog'i, ya'ni yosh erkak o'zini ayolini tepib, urib shunaqa urayotgani va qaynanasi ajratayotganga o'xshayotgani va u yerda haqiqiy ajratayotgan o'sha yerda kuchuk bo'lgani, it bo'lgani. Mana shu videoni menga shu kelinni qarindoshi yuboradi. Bu kelinni o'zi onasi yo'q, otasi ajrashib ketishgan, otasining boshqa oilasi bor, hech kim yo'q, aka-uka, opa-singillari yo'q.
va qarindoshlarim umuman boshqa yo'qda, ya'ni yordam berish olmayapti. Bu narsani men ijtimoiy tarmoqqa qo'ydim. Sirli ravishda nimagadir bitta men hayron qolganim o'sha paytda onlayn efirda MyFive da shu bu narsani e'tibor o'tgan deb vazir Polat Bobojonov, ya'ni ichki ishlar vaziriga murojaat qilib chiqqandim. Qarab qo'yish kerak tizimga deb. Chunki qo'lga ushladik deyildi menga ichki ishlarni shu matbuot kotibi chiqdi. Samarqandda Jahongir Sagullayev. Opajon ushladik bo'ldi. 1-2 soat o'tdi. Opajon xatolik ketibdi, qochib ketibdi. Va keyinchalik men bu narsani yozib chiqargandan keyin Facebook ijtimoiy tarmoqda yo'q bo'ldi mana Toshkentdan tutib olib kelishyapti. Bu nima degan gap? Boshqa umuman modda bo'lish kerak, umuman arzimagan kichkina modda ketyapti. Umuman bu odamni 22 marta ma'muriy javobgarligi bor. Qonunchilik bo'yicha 3-chi ma'muriy javobgarlikdan keyin bu jinoyatga o'tadi. Demak, ko'ryapsizmi, bu yerda qanaqadir bir korrupsion tizimlar ham bor. Bir qanaqadir ichki ishlar organligini o'zi buni yopish nimasida. Men shu narsani tushunmadim umuman. Va meni to'g'ri oyvonim, vaqtim ketdi, meni asabim sog'lom ketdi, mana shu masala bo'yicha olib chiqildi. Va aynan mana shu case mustahkam desa ko'pchilik biladi. Shu case orqali juda ko'plab ayollar yoza boshlashdi. Juda ko'plab ayollar bu haqida gapira boshlashdi. Asosiysi sukut saqlamaslik, gapirish, gapira olish hamda kerakli joylarga murojaat qilish. 4 oy qo'shni mamlakatlardan, boshqa davlatlardan, ya'ni o'zbek tilini kim tushunadigan bo'lsa, shu narsani kuzatildi. Va 6 yil berildi turmush o'rtog'iga. Lekin uni orasida meni orqamdan ikkita narkoman bir odamlarni qo'yib qo'yishgan, orqamdan poylab yurgan. Qaynota shunaqa qilgan. Qaynota shu hukumat a'zolari orasida 20 ta odam orasida men bu blogerni yo'qotib yuboraman. Shunaqa, ya'ni hayotimga tahdid bo'lgan taqdirda hech kim meni lekin himoya qilmadi. Ariza yozib beringlar, guvoh sizlar ko'r desa hamma o'zidan qo'rqdi. Endi Aqidaxon siz Toshkentda yashaysiz, biz Samarqandda yashaymiz, bir qo'rqamiz degan narsa tushunyapsizmi? Ya'ni bu yerda davlatni o'zi, bu yerda umuman mana shu tizimlarni o'zi insonlarni himoya qilish o'rniga o'zligi insonni tashlab qo'yishadi o'rtaga oluvga. Ya'ni men boshqa qizni himoya qilaman, o'zim himoyaga muhtoj bo'lib qolganman o'sha paytda. Mana shu narsa. Demak, sizning fikringizcha bu sohada ayollarga nisbatan zo'ravonlik holatlariga qarshi kurashda sukut saqlamaslik, oshkora gapirish bu holatlarni ayon qilish katta yordam berishi mumkin. Lekin meni siz aytyapsiz, mana gapirgandan keyin ham, sukut saqlamagandan keyin ham tizimning o'zi, rasmiylarning o'zi buni qandaydir xas poshlashga, berkitishga harakat qilishadi. Mana shu vaziyatda deylik ayol o'zini tanho his qilmasligi uchun qayerdandir qandaydir qo'llov ola olish uchun, masalan biz afg'onistonlik agarki ayollar haqida o'ylaydigan bo'lsak, ularni qo'llaydigan yoki dardini aytadigan biror bir tashkilot yoki qo'llovchisi bo'lmasa, bu holatlarda ayol o'zini qanday tutishi mumkin? Men to'g'risini aytsam, menda hozir O'zbekiston ayollari bilan Afg'oniston ayollarini solishtirish yer bilan osmoncha farq. Afg'oniston ayollar umuman huquqi yo'q. Umuman. Mana yaqinda nima bo'ldi, o'zingiz bilasiz, endi Taliban hukumatga kelgandan keyin endi bizdagi ba'zilar xursand bo'lishdi. Mana shariat bo'yicha, lekin qaysi shariat bo'yicha ilm olishdan to'sish kerak. Bunaqa narsa yo'q shariatda. Dinni niqob qilib olish deb tushunaman bu narsani. Ayollarni na yashashga, na bir ilm olishga huquqi bo'lsa. Chunki men o'shaning uchun bilmadim, men Taliban ayollarga juda achinaman. Faqat men xudodan so'rayman, shularni bir ahvolini o'nglasin deb. Bu qanaqa bir qora yuzlikki ilm olishdan to'silsa. Islom bunaqa qoralik degani emas. Haqiqiy islom ilm, ilm, ilm deyilgan, iqro, iqro, iqro deb kelgan Qur'onda ham. Bu hech qanaqa bir nimaga to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun men ularni bunaqa bo'linglar, bunaqa bo'linglar deb o'rgata olmayman, chunki bizani har xil nimadamiz, ya'ni vaziyatda har xil joylardamiz umuman. Ularga juda ham qiyin. Men bilmayman, ular qatliga kimga murojaat qilishligi mumkin, chunki Talibonni misol uchun O'zbekiston ham va boshqa davlatlar ham hukumat sifatida tan olmagan. Lekin to'g'ri, endi qo'shni bo'lganimiz uchun albatta gaplashib, ba'zi bir masalalarni shunaqa tinchlik yo'li bilan hal qilamiz. Lekin bu degani Taliban misol uchun xalqaro bir nimada o'zini o'rniga ega emas. Endi shunaqa barbarlik deyiladi, shunaqa yovoyilik bilan bosib olingan. Umuman u yerda ilm yo'q, u yerda johillik. Johiliyat bor joyda men ilmi bor joyi misol uchun nima qilsak, bizada davlatchilik. Men ularga nima qilingni maslahat berishim o'zi bir juda katta xato narsada, chunki ularning sharoiti umuman boshqa. Bular faqat dodani shu Allohga etadi, shu Xudo eshitadi, boshqa hech kimdan najot kutib olmaydi. Men juda achinaman afg'on ayollariga.
BBC o'tgan hafta bir kichik jurnalistik tadqiqot o'tkazdi. Mana bu Herotda bo'lib o'tgan zilzilalar ketidan. Shunda ayon bo'lishicha, qurbonlar orasida ayollarning nisbatan ko'pligining sabablaridan biri u yerga yordamga yetib borgan erkak ko'mak beruvchilarga ayol kishi agar bayroni ostida qolgan bo'lsa qo'l tekkizmaysan. Yoki hattoki jasad bo'lsa olib chiqishing mumkin emas deb aytilgan holatlari bo'lgan. Siz mana islom va ayollar haqlari yoki ayollarga nisbatan mavzuni ko'targan ekansiz, mana shu holatlarni qanday talqin qilasiz? Haqiqatan ham islomda shunday narsa bormi? Masalan, agarki ayol vayron ostida qolgan bo'lsa, unga qo'l tekkizmagin, olib chiqmagin degan. Endi qarang-da, mana talibonchilar o'zini musulmonman deydi. Endi Alloh qalbi bilguvchi, lekin qilayotgan ishlari anti-islom. Islomda boshqa dinlarga nisbatan, aynan islomda ayollar huquqlari ko'tarib qo'yilgan. Bunga misol Qur'oni Karimdagi An-Nisa, ya'ni tarjimada ayol degan sura. Ana o'sha yerda hamma oyatlarda aytib o'tilgan va Talibonni qilayotgan ishlari ayollarga nisbatan qilayotgan ishlar, men barxalarda uzrga o'ylab qolaman. Aqlli odam, eski shuncha joyda odam Talibonni qilayotgan ishini normal qabul qilmaydi. Lekin afsuski O'zbekiston ichida ham shularni qo'llab-quvvatlaydiganlar bor. Lekin ushlarga yetilsa bor, bu misol hijrat qilib Afg'onistonda yashayotsa yo'q, dedi, men O'zbekistonda yashayman. Lekin bunaqa fikr bilan O'zbekistonda bunaqa davlatda yashab bo'lmaydi. Bu ruhiy kasal bo'lish kerak bunaqa fikrlash uchun. Umuman noto'g'ri narsa. Hech qachon islomni kimdir islom dinini niqob qilib olib islom dinining tomonidan uni nima ayollarni yerga urib gapiradi. Umuman xato narsa islom dini ayol huquqlari uchun. Agar islom dini bo'yicha mana ayolga hurmat, e'tibor etilgan narsalar hammasi qilinadigan bo'lsa shariat bo'yicha bizga feminizm boshqa narsalar ham kerak emas, chunki bu dinimizda bor. Bizning eng asosiy aholisining qismi musulmon bo'lgan yurtimiz. Tushunyapsizmi? Biz dunyoviy davlatmiz, biz konstitutsion tizimimiz. Va bu tizimga zid bo'lgan narsani, har qanday narsani, misol uchun, ramkasiga solishni men qo'llab-quvvatlayman. Hech qaysi ayol, hech qaysi bola umuman nima qilish kerak emas. Umuman na bir dunyoviy qonunchilikda, na bir islomiy, ya'ni shariy qonunchilikda bizning huquqlarimizdan toptalishi yo'q u yerda unaqa narsa. O'shaning uchun hamma o'zini aqliga nima kelsa, o'shani gapiradigan bo'lsa, bu ularning muammosi, lekin bu yerda faqat ayollar va bolalarga men achinaman. Mana siz aytib o'tdingiz, O'zbekiston dunyoviy davlat va mana yaqinda ayollarga nisbatan maishiy zo'ravonlik bu jinoyat safiga kiritildi, rasman tasdiqlandi. Mana shu rasmiy qadam amaldagi vaziyatga ta'sir qildimi? Demak, mana shu jinoyat ekan. Demak, bu ishga qo'l urish kerak emas degan fikrni samarasi amalda ko'rinyaptimi? Amalda ko'rinishi uchun endi bilasizmi, bu necha yillik narsa-da, so'ravolay, lekin bu oilani ichidan chiqqan emas. Ya'ni buki, ya'ni qo'limizga etaylik yara chiqdi, lekin plaster yopishtirib qo'ydik. Bu degani yara yovib qoldi, tuzalib qoldi degani emas, lekin plaster ichini ochadigan bo'lsak, bu yiringlab suyaga o'tib ketayotgan, chirayotgan, endi bilasiz, suyaga o'tgandan keyin qorason boshlanadi, xudo ko'rsatmasin. Mana shunaqa narsa. Biz plasterni olib tashladik. Ya'ni menga o'xshagan jamoat faollari yoki jurnalistlar bu keyslarni ochib berdik, ya'ni bizda bu haqida gapirmasak bu muammo yo'q degani emas degan mazmunda biz ko'rsatib berdik. Mana shunaqa muammo mavjud. Buni hal qilish kerak. Buni qanday hal qilinadi? Qonunchilik bilan agar mustahkamlasa bo'lmaydi. Shuning uchun mana qonunchilik qildi. Endi bu narsani ijtimoiy tarmoqlarda hamda ommaviy axborot vositalarida mana mana qonunni qabul qildik va bu qonunni, misol uchun, mensimadi, qonunga qarshi chiqdi, zid ish qilgani uchun, zo'ravonlik qilgani uchun mana bu odam mana jazoga tortildi. Ya'ni bu narsani agar ko'rsatilmaydigan bo'lsa qolganligi yetib kelmaydi. Tushunyapsizmi? Bir necha yillar kerak deyapsiz. Lekin qancha yil kerak? Masalan, ayollar shu zo'ravonlikka yuz tutayotgan ayollar yana necha yil kutsin? O'zingiz bilasizmi, sizga praktikamda, amaliyotimdan kelib chiqqan holda bir narsani aytaman. Menga misol uchun ayollar, o'sha yoshi kattaroq, 30 dan yuqorilar, ayollar murojaat qilishadi, rasmlarini, videolarini yuborishadi, urilgan, o'sha ko'kar, momartalo bo'lib ketgan og'zi, burni, qon, mana shunaqa rasmiy videoni yuborishadiki, chiqarib bering shuni. Siz murojaat qildingizmi ichki ishlarga? Agar ichki ishlarga murojaat qilsa, ya'ni profilaktika inspektorlar ura chora ko'rilmasa, keyin mana menga murojaat qilishsa, men bu narsani ham chiqaraman. O'zi chiqarish kerak emas to'g'risi. Bu jurnalistika etikaga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni ijtimoiy sahifalarga
Çünkü bu PR sıfatı da ketadi. Tushunasiz, bu yuqumlilik effekti bor bu narsani. Lekin şu ayollarni aytayotgan gapini qarang. Siz menga chiqarib bering, bu odamlar bilsin u qanaqa odamligini. Siz ichki ishlarga murojaat qilasizmi yo'q? Yo'q, qilmayman. Demak, ayolning maqsadi shu zo'ravonni sharmanda qilish, o'zini mana men qanaqa men qo'limdan nimalar keladi deyish va manipulyatsiya qilish, lekin chora ko'rilmaydi. Qonuniy chora ko'rish haqida u o'ylab ham ko'rmayapti. Lekin yana yashayveradi bular er-xotin bo'lib. Bilasizmi, men nimaga keldim shuncha paytdan beri? Juda ko'p kuniga ham 6 ta 7 talab murojaat keladi-da. Har xil viloyatlardan, tumanlardan, o shahar qishloq umuman farqi yo'q. Butun O'zbekistonda bor narsa bu, bor masala. Lekin bular huquqini bilmasa ekan, huquqini o'rgatasiz. Mana shunaqa bo'lyapti. Ke, bunaqa qilsa, hozir bu yoqqa murojaat qilsang, men bu yerdan yana ettiraman. Tushunyapsizmi? Shuni ham lekin qilishmaydi. Men bir narsani bildim, Stokgolm sindrom bor. Stokgolm sindromi bor, bilsiz. Bu nima degani Stokgolm sindromi? Stokgolm sindromi shuki, ya'ni zo'ravon, ta'zik qilib turibdi tiran, o'zi lekin shunga nisbatan bir achinish hissi bo'ladi. Shuni oqlab beradi ham, jabr deydi kerak bo'lsa. Ko'nikma hosil bo'ladi. Normal holat sifatida qabul qilinadi. Zo'ravon seni ustingdan qandaydir hukmronligi, bu sen qabul qilishing kerak bo'lgan narsa va ko'nikib qolasan va usiz hayotingni tasavvur qila olmaysan. U bechora ham endi qiynaladi-da, mana shunaqa narsa-da, ya'ni tiranni, zo'ravonni yonini olish boshlanadi. Uni himoya qilish boshlanadi. Shuning uchun men bir narsaga keldim. Endi umuman olganda bu zo'ravonlik bu mevalar. Lekin u daraxti bilasiz, shoxlari, barglari bor va ildizi, ildizi qatdi. Hamma bir baxtsizliklarni, hamma bir yomon illatlarni, narsalarni ildizi zulmkorlik, hammasining ildizi johillikka borib taqalyapti. Qizlarni fikrlashini o'zgartirishimiz kerak. Qizlarni ta'limiga e'tibor qaratishimiz kerak. Agar qiz bola ta'lim oladigan bo'lsa, albatta uni dunyoqarashi umuman boshqacha bo'ladi. Keyinchalik yana o'qigandan keyin o'zining ishi bo'ladi, diplomi bo'ladi, pul topib qoladi. Ya'ni moddiy ma'naviy qaram bo'lmaydi. Tushunyapsizmi turmush o'rtog'iga? Demak, mayli urar ekanda, lekin mayli ro'zg'or qilib kelyapti-ku, bolalarini boqyapti-ku. Mana shunaqa degan narsa bo'lmaydi. O'zi pul topa oladi. Bolasini ham ertaga xudo ko'rsatmasa, har xil sharoit bo'ladi. Turmush o'rtog'i, masalan, Rossiyaga ketib qaytganmasligi uchun yoki kasal bo'lib qolishi mumkin, har xil vaziyat. Agar zo'ravonlik demaylik, zo'ravonlik demaylikda har xil vaziyat bor hayotda. Shunda ham masalan, ayol kishi o'zini oyog'ida tura oladi. Ozgina shu qiyinchilikdan o'tib ola oladi, farzandlari bilan ko'chada qolib ketmaydi. Aqlli onadan aqlli farzand tarbiyalanadi. Agar onani mana bu yerda faqat serialda, latta putta tilla, voy odamlar nima deydi, g'ibat, bunaqa narsalar bilan to'lib toshgan bo'lsa, farzandga nima bera oladi? Tushunyapsizmi? Albatta yana bir bor aytaman, bunga baxtli kerak bo'ladi. Chunki, misol uchun, balki siz bilan bizni ko'rmasmiz buni mevasini. Lekin albatta bu kun keladi. Faqat qizlarimiz ko'proq o'qish kerak va shu bilan bir qatorda men yana xohlardimki, uyda ota ham, ona ham farzand tarbiyasiga 50-50 bo'lib qarash kerak. Ota ko'chaniki degan narsa bor-da bizda, lekin o'g'il bola uchun ayniqsa otani ta'siri juda katta. Bizada o'g'il bola uchun hech narsa yo'q, lekin qizlarni kelinlikka tayyorlashadi yosh qizchalik paytidan. Unaq bo'lsa, qizlarni gardaniga juda ko'p narsa ilishadi. Lekin o'g'il bola o'z holicha. O'g'il bolaga shunaqa narsaki, ko'p pul topsa, xo'p, ko'p pul topdi, lekin yaxshi farzand, yaxshi turmush o'rtoq, yaxshi ota bo'lishing kerak deb bu narsani elementar narsalardan o'rgatish kerak, ilm olishing kerak degan. Bunaqa narsalar afsuski juda kam. Afsuski. O'shaning uchun o'g'il bolaga ham bu narsani oilaga tayyorlash degan narsalar bor. Shuni o'rgatish kerak. Lekin bizda qanaqadir komplekslar bor faqat ayollarda. Ayollarning kompleksi bor. Lekin o'g'il bola o'zini juda ham yo'q, menga hech narsa kerak emas, men yaxshiman deydi. Vaholanki balki undan yaxshi emasdir. Faqat pul topishda emas degan gap edi. Albatta, mana bu dunyoqarash degan masala bor. Farosat masalalari elementarni yoki mehnat qilish, ilm olish degan masalalar. Xullas, bu aytmoqchi bo'lganim ham qiz bolaga ham o'g'il bolaga teng qo'yish kerak bu narsani agar qo'yiladigan bo'lsa. O'shaning uchun endi nima deyish mumkin? Balki bugun emas, balki 10 yildan keyin emas, lekin bir necha yildan keyin, balki 100 yildan keyin boshqacha bir o'zgarar. Men yaxshi fikrdaman. Umidim bor lekin. Siz shu sohada, masalan, ayollarga nisbatan zo'ravonlikka qarshi kurash sohasida bir necha yildan beri faoliyat qilib kelyapsiz. Shaxsan sizning faoliyatingiz qandaydir ijobiy o'zgarishni olib kela oldi deb ishonasizmi? Ishonaman, chunki menga buni o'zi shu davlat rahbarlaridan men eshitganman shu narsani. Shu mustahkamni kelsa, Samarqandning kelini kelsa, undan keyin pedofiliyani ko'targanman deydi bitta. Ya'ni bunaqa katta-katta keyslarni ko'targandan keyin birinchidan aholini shu masalaga
e'tiborni qaratmayman, ya'ni influencer, opinion maker deyishadi bizani. Ko'rsatyapman, ya'ni mana shu mamlakat situatsiya, mana sharoit. Ijtimoiy fikrni o'zgartirishga ta'sir ko'rsatish va buni orqasidan mana qonunchilik masalalari. Chunki ijtimoiy fikr men ko'rsatib beryapman, mana bunaqa sharoit, mana bunaqa vaziyat. Insonlar fikrli boshladi, bu qanaqa bu negativ bir yomon narsa. Bu juda katta illatligini ular ham sahifasida yoritadi yoki boshqa yerda gapiradi, oilasida gapiradi. Va bu ijtimoiy fikr bora-bora bu katta narsa, ya'ni bitta katta organizm. Organizmni yo'nalishi fikri bo'ladi va albatta qonunli chiqariladi undan keyin. To'g'ri, bizani vaqti biz sog'lig'imiz ketadi, bizga bu uchun hech kim bir pul to'lamaydi. Biz o'zimiz xohlagan tarzda, ya'ni beminnat bu narsani yoritamiz, yordam beramiz. Masalan, uchun men juda ham xursand bo'lganim, yaqinda ham bir case bo'ldi, sud bo'ldi, shu yarim yil o'tdi bu narsaga. Bo'stonliq tumanida bir ayolni 4 ta erkak kishi uyiga bostirib kelib, mahalladoshlari zo'rlashgan, bolalarini ko'zini oldida. Qizchasi 11 yosh, yashar, o'g'ilchasi 6 yosh, er Rossiyaga ishga ketgan. Ayolni ahvoliga qarab bo'lmaydi, yordam bering deyshdi. Bu narsani men ko'tardim, bosh prokuraturaga yuborildi, chunki bosh prokuratura bilan bu zo'ravonlik masalalari bo'yicha ayollarning huquqlari masalalari bo'yicha hamkorlik qilamiz hamda Ichki ishlar vazirligi bilan. Mana shundan keyin boshqatdan 62 ta ekspertiza tayinlandi. Hamma biologik va kimik qoldiqlar va hokazo DNK qoldiqlarini. Sud bo'ldi va ularga hukm o'qildi. Mana 4 ta zo'ravonga eng kattasiga 9 yil 2 oy berildi, qolganlarga 7,5 yildan berildi. Umid bor, lekin afsus bilan aytish kerakki, aytyapsiz, mana o'zgarish yuz beradi, balkim 100 yildan keyin yuz beradi. Mana shu o'zgarishlar sur'atini tezlashtirish uchun nima qilish kerak? Sur'atini tezlashtirish uchun baribir biz hozir nima avlod o'zgarish kerak. Hozir misol uchun 20 dan past qizlar bor, 25 dan past yoshdagi qizlar bor-ku, mana shularni ko'proq o'qishga, ilm olishga nima targ'ib qilish kerak. Qizlar ilm oladigan bo'lsa, umuman boshqacha o'ylaydi, tushunyapsizmi? Hamda o'g'illar, bolalar ham endi har bitta oila hujayra deydigan bo'lsak, bu hujayralar bitta umumiy tashkil topib, organizmni tashkil qiladi. Organizm bu bizning mamlakatimiz, bizning davlatimiz. Hujayralarimiz o'zgarish kerak. Agar bitta hujayra kasal bo'lgan bo'lsa, boshqa hujayralar ham yuqadi. O'shaning uchun bu narsa endi vaqt kerak, avlod o'zgarish kerak va prioritetga biz ilm olishni qo'yishimiz kerak. 90-yillarda biz uchun, masalan, uchun prioritet qilib shou biznes vakillarini yetishgan. Hozirgi yoshligi prioritet qilib, qanaqadir ko'proq nimada blogerlar, bannerlar bo'lyapti. Mashu prioritet qachonki ilm olgan va katta bir yutuqlarga erishgan yoshlar umuman insonlarni chiqaradigan bo'lsa, ana o'shanda boshqa narsa kutsak bo'ladi-da. Role models degan narsa bor bizda. Namuna. Namuna. Kim namuna qilishadi? Vanerlarni qilishyapti, namuna qo'shiqchilar. Endi qo'shiqchilar bizning paytimizda qolib ketdi. Shularga qarayardi, shunga o'xshagan kelardi. Lekin ilm odamlarni namuna bo'lgani kam. Lekin bu narsani mana qilishyapti. Yoshlar ishlari agentligida bu narsa juda ko'p. Oxirgi paytlarda loyihalar qilishyapti, quvonarli. Lekin shuni ko'paytirish kerak. U bitta tashkilot qarab o'tirish kerak emas. Umuman bu masuliyat bo'lish kerak-da bu narsa butun mamlakat bo'ylab. Shu O'zbekistonlik taniqli bloger va ayollar haqlari faoli Aqida xonim edi. BBC'ning meros dasturi o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi dasturimizga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Omon qoling.